Assalomu alaykum. Turfa olamning bugungi videoroligida siz yer yuzidagi kommunistik diktaturaga asoslangan mamlakat Shimoliy Koreya to'g'risida bilib olasiz. Dastlab tarix to'g'risida. Miloddan avvalgi 2-1 asrlarda hozirgi Koreyaning hududi Xitoyning mustamlakasi edi. Miloddan avvalgi 37-yili Koreya yarim orolining shimolida Koreys davlati Koguri paydo bo'ladi. Janubiy qismi esa ikkita qirollikka Pekcha va Sillaga bo'linadi. 10-chi asr oxirlarida Koreys davlatlari Koryo dinastiyasi hukmronligida birlashtiriladi. 1321-yili Mo'g'ullar Koreyani bosib olganlarida qirol saroyidagilar Chujedo oroliga bekinadilar. Li dinastiyasi hukmronligi yillarida mamlakatga yaponlar va manjurlar hujum qiladilar. 19-chi asrda esa ushbu hudud Xitoy, Yaponiya va Rossiya o'rtasida talash bo'ladi. 1910-yil Yaponiya tomonidan bosib olingan Koreya 1938-yil Yapon bosqinchilariga qarshi kurash boshlaydi va 1943-yil mustaqillikka erishadi. Biroq Sovet va Amerika qo'shinlari bosib olgan ikki zona 38-chi parallel bo'yicha ikki qismga bo'linadi. 1948-yil mamlakatning shimoliy qismida Koreya Xalq Demokratik Respublikasi tashkil topadi. 1950-1953-yillarda Shimoliy va Janubiy Koreya o'rtasida urush davom etadi. Bu urush tugagandan keyin ham ikkala Koreys davlatlari o'rtasida chegara mojarolari hali ham bo'lib turadi. Shimoldagi Koreys davlatining dastlabki davridayoq undagi hokimiyat bir kishi Kim Ir Senning qo'lida bo'ladi. U mamlakatda kommunistik diktatura o'rnatadi. Kim Ir Senning o'limidan so'ng hokimiyat uning o'g'li Kim Chen Ir qo'liga o'tadi. Uncha ko'p davom etmagan motam davridan so'ng u Koreya Xalq Demokratik Respublikasining prezidenti deb rasman tan olinadi. Shimoliy Koreya maydoni 120,154 km2, aholisi esa 23,486,550 kishini tashkil etadi. Ayni damda poytaxti Pxenyan. Bu mamlakat fuqarolari bilan suratga tushishni taklif qilsangiz, ular sizdan 50 metr uzoqlikka qochishadi. Mamlakat poytaxti ko'chalarida avtomobillar soni shu darajada kamki, bu yerda avtomobillar to'qnashuvi yolg'ondan ham sodir bo'lmaydi. Ko'chalarda odamlardan ayni damda harbiylar soni ko'pchilikni tashkil qiladi. Shimoliy Koreyada turistlarga mamlakatni tanishtiradigan gid sayyohlarni uyquga ketgunga qadar ularni tark eta olmaydi. Shimoliy Koreyada Kim Ir Sen ilgarigi diktator va Kim Chen Ir maydonidan boshqa joyda suratga tushish mumkin emas. Shimoliy Koreya do'konlarida, kutubxonalarida umuman ko'chada rasmga tushish uchun harbiylardan ruxsat olish kerak. Shimoliy Koreyada fuqarolar boshqa viloyatga sayohat qilish uchun ham harbiylardan maxsus ruxsatnoma olish kerak. Shimoliy Koreyada ko'chada fuqarolar doimo ko'kragiga nishon taqib yurishadi. Bu esa ularni qayerga tegishli ekanligini bildiradi. Shimoliy Koreyada liftlarda 5-chi qavatga bosiladigan raqam yozilmaydi. Bu qavatga odamlar yurib ko'tarilishadi. Shimoliy Koreya aholisi chetdan kelgan odam yuziga shu darajada qo'rquv bilan qaraydiki, fotoapparatni ularga qaratsangiz, sizni darrov harbiylarga topshirishadi. Ko'rayotgan rasmlaringiz mazkur mamlakatga sayohat qilgan va ushbu suratlarni zo'r-bazo'r olgan angliyalik fotograf Michael Kunevich ijodiga mansubligini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz.